Mana. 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 Mana burchagimiz A bo'lsin. Buni sirimga davom ettiraylik. Mana burchagimiz B bo'lsin. Mana bu burchagimiz tashqisi C bo'lsin. A ni, B ni, C ni qo'shsangiz 360 gradusga teng bo'ladi. Tashqi burchaklar yig'indisi 360 gradus. İçki burchaklar yig'indisichi? 180. Xo'sh, 16-chi. Mana shu burchagimiz. Mana bu burchak 140. Shunday. Mana bu burchak bo'lsa-ki 100. Bu qancha? 120. Bular qanaqa burchaklaydi? Tashqi burchaklar yig'indisi qancha ekan? 360. İchkilarichi? Demak, 140, 100, 240 bo'ladimi? Mana burchagimiz 120 gradus bo'ladi. 17-chi. Mana shu burchak. Mana bu burchak 100. Mana bu burchak 70. X ni toping deya savol. 70 ichkisi. 70 ichkisimi? 70 bizga kerak emas. 70 mana bu tarafga. Bu qancha bo'ladi? 110 bo'ladimi? Ayni buni o'chirib tashlang. 100 bilan 110. 210. Alfamiz 100. 18-chi. Ana shu burchak. X deyapti. Bunisini ham X deyapti. Bunisini ham X deyapti. Demak, nima qilamiz? 3 ta X teng 360. X teng 100. Davom etamiz. 19-chi. Burchak. X plus 10. X plus 20. X plus 30. Sherzod. Ha, qanday sherzod? Uchalasini qo'shib olib, nimaga tenglashtiramiz? Ha, uchalasini qo'sh. X, 2x bu bilan 3x plus 30 40 60 barobar 3x barobar 300 x barobar 100 bo'ladi. Xo'sh, yaxshi. Yana qanday savollar qo'yiladi? Nima qilamiz? Bu 80 mi? 80 ni tashqisi shuncha 100 deb yozing. Bucha tashqisi 90. 100 bilan 90. 190. X'imiz qancha bo'lishi kerak? 100 nima uchun 170? 360 chiqishi kerak. Yaxshi. Mana savol 21-chi. Xo'sh, A plus B'ni qanday qilib topamiz? A plus B'ni topishimiz kerak. Xo'sh, A plus B'ni qanday qilib topamiz? A plus B'ni. Bu 80 mi? 100 bo'ladi. 80 ni tashqisi 100. Shunday? Bu 40 mi? Tashqisi 100. 100 bilan 140
240 bo'lsa mana burchagimiz. Endi biz mana bu uch burchakning ichki burchaklari yig'indisiga qaraymiz. A ni, B ni va 120 ni qo'shsak 180 bo'ladimi? Biz A bilan B ni qo'shadigan bo'lsak 60. Tushundinglar? 180 emas. 360 bo'lishi kerak. 360 bo'lsa 120 ni ayiradigan bo'lsa 200. Yaxshi, davom etamiz. Demak, qanday savol? Savol x qo'shilgan y ni topinglar. X qo'shilgan y ni topinglar. Kichkina burchakni topamiz. Davom etamizmi? Tushunay? Bu 100 mi? Mana bu burchakning tashqi burchaklarini topamiz. 100, 110, 100 bilan 110. 210, 360 bo'lishi uchuncha 150. Endi katta uch burchakning tashqi burchaklariga qarang. Katta uch burchakning tashqi burchaklari. X plus y plus 150. Teng 360 mi? X plus y teng 210. Tushunarli? Belgilaymiz.